Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulihi Muhammedil amin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala'ga hamdlar. Resulullah sallallohu alayhi vasallamga salovat ve salomlarimiz bo'lsin. Xohish, nafs xohishi hammada bor. Alloh taolo bu insonlarga hammasiga shu nafs xohishi istagini berib qo'ygan. Imtihonda, bu imtihon dunyo. Lekin o'sha narsani nima deydi, chegarasi bilan ushlash kerak odam. Xohish bo'lmasa ovqat yemaydi odam, xohish bo'lmasa uylanmaydi, xohish bo'lmasa uxlamaydi, masalan, dam olishga nima qilmaydi. Lekin chegarasi bo'lishi kerak. Agar chegaradan o'tib ketadigan bo'lsa, insonga zarar qiladi. Bu yerda o'sha havoi nafsga ergashish zararlari qismi ekan, bizga ayniqsa talabalarga juda kerak bu narsa. Xohishni mutlaqo kesmasangiz, nafs xohishini, havoi nafs kesmasangiz ilm ola olmaysiz. Qachon xohlagan narsasini qilib ketaversa, uxlagiz kelib qolsa, uxlab ketaversa, maishat qilgiz kelib qolsa, maishat qilib ketaversa, unda ilm ola olmaydi umuman. Umuman bu insonlar hammasiga zarar, lekin ayniqsa talab ilmlarga juda ham zarar. Bu kitobda hozir havoi nafs xohishi, nafs istagiga ergashishning dunyo oxiratdagi zararlarini aytyaptilar. Zararlari deyapti. Inson o'sha xohlagan narsasidan lazzat olishga monelik qiladi. Oldingi lazzatlarni esdan chiqaradi, oldingi ne'matlarni esdan chiqaradi. Eskilarda shunaqa deyishardiki, shahvatlarni o'zingga hakam qilmagin, o'zingga boshliq qilib olmagin shahvat. Shahvat deganda faqatgina ayol shahvatini tushunmaslik kerak. Yeb ichmoq ham shahvat. Ya'ni o'sha keragidan ortiqchasida insonning shu maishatga berilish, xullas shahvatlari o'zingga hakam qilmagin. Chunki buning naqd hozirgi holatda yomonlanadi, oqibati vahimali bo'ladi. Agar nafsing qo'rqitish bilan qo'rqmayotgan bo'lsa, nafsingga orzulantirgin. Ya'ni qo'rqityapsiz, havoi nafs yomon, nafsim xohlaganingni qilmagin deb qaytaryapsiz, nafsingiz qo'ymayaptimi? Orzulantiring, ya'ni jannatni eslating. Bu havoi nafsga qarshi chiqishda orqasidan keladigan lazzatini eslatsangiz, nafs ko'nadi deyapti. Chunki nafsni ba'zi paytda qiziqtirish kerak, ba'zi paytda qo'rqitib turish kerak. Xo'p, havoi nafsga ergashishning zararlari nima? Havoi nafsga ergashishning zararlarini aytyaptilar. Birinchisi oxiratni qo'ldan boy berish. Oxiratga qarab ketyapmiz, to'g'rimi? Tug'ilish o'limga qarab bosilgan birinchi qadam deyilganmi? Hozir kimimiz 20, kimimiz 30, kimimiz 50 oxiratga qarab ketyapmiz. Hasan Basri rahimahulloh bitta odamni ko'rib, "Nechiga kirdingiz?" desalar, 60 yildan beri siz Allohga qarab ketyapsiz, yaqinlashib qolibsiz degan. Tushunalimi? Ya'ni Madina ahli 40 yildan keyin dunyo ishini to'xtatib, faqat oxirat bu yoq safarga yaqin qoldi deb oxiratga qattiq yuzlanishar ekan. Demak, havoi nafsning eng birinchi zarari oxiratni boy berish. Qur'onda Alloh aytayaptiki, "Fa amma man tagha va athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa." Kim tug'yon qilsa, haddidan oshsa, dunyo hayotini ustun ko'rsa, jahannamdir uning joyi deyilyapti. Lekin Allohning oldida turishdan qo'rqqan odam, nafsini xohishdan tiygan odam, jannat uning joyidir deyilyapti. Shabiy aytayaptiki, havoi nafsni havo deb ismlandi, chunki egasini yiqitadi, egasini pastga tubanga tushiradi. Abu Dardo roziyallohu anhu aytayaptilarki, kimning g'ami ikkita narsa bo'lsa, ikkita teshik deb aytayapti. Bittasi qorin, ya'ni ichi bo'sh narsa. Kimning g'ami shu ikkita bo'sh narsa bo'lsa, qiyomat kunida tarozini yutkazibdi u odam. Ikkita ichi bo'sh narsa degani qorin shahvati va farj, avrat shahvati. Havoi nafsga ergashgan odam doim shu sababli dovdirab yuradi. O'rnidan qiyomat kunida o'rnidan tura olmaydi. Najot topganlar bilan najot topishga yugura olmaydi. Dunyoda shu xohishiga yurgan, havoi nafsga yurganlar bilan birga yiqilgani uchun. Muhammad ibn Abil Vard aytayapti rahimahulloh, Allohning bir kuni bor. Allohning bir kuni bor. U kunda xohishi, nafsi havosiga bo'ysungan odam qutula olmaydi degan. Allohning bir kuni bor. Hammamiz boshimizga keladigan kuni bor, qiyomat kuni. Xohishiga ergashgan odam u kunda yuta olmaydi. Qiyomat kunida oyoqqa turadiganlarning eng sekin turadigani dunyoda shahvatiga yengilganlar. Ibn Ato rahimahulloh aytibdi. Kimning xohishi aqlidan ustun bo'lsa, bir narsani xohlayapsiz, qilgingiz kelyapti shu narsani, aqlingizga soling. Agar aqlingizdan xohishingiz ustun kelib ketadigan bo'lsa, jazabangiz sabringizdan ustun bo'lib ketadigan bo'lsa, sharmanda bo'lasiz. Ya'ni sharmanda bo'lasiz degani qiyomat kunida katta sharmanda bo'lasiz. Dunyoni, oxiratni
oxiratni qo'ldan boy berganingiz, do'zaxga kirganingiz uchun. Ibrohim ibn Adham aytadi, havo insonni halok qiladi. Insonni halok qiladi. Xohish istagini qilaverish insonni halok qiladi. Allohdan qo'rqish shifo beradi. Qalbingizdan xohishni ketkazadigan narsa sizni ko'rib turganini bilayotgan zotdan qo'rqishingiz. Hammamiz Alloh ko'rib turibdimi? Bilamizmi shuni? Alloh taolo ko'rib turganini bilsak qo'rqishimiz kerak-da. O'sha bizni ana shu narsa xohishdan to'sadi. Ikkinchi zarari havoi nafs zalolatga boshlaydi. Yo'lni yo'qotishga, to'g'ri yo'ldan adashishga boshlaydi. Har qanday adashish, zalolatning asosi gumon, taxmin, keyin xohish. Ateist bo'layotganlar ham, boshqa bo'layotganlar ham, dindan voz kechayotganlar ham o'sha xohishi bor-da, istagi bor, shahvati bor, mol shahvati, nafs shahvati. Shunga ergashgani uchun keyin taxmin qiladi u yoq, gumon qiladi. Qiyomat yo'qmikin? Kim borib ketdi u yoqqa? Demak, shunaqa gaplar bilan adashadi. Alloh taolo adashganlar haqida aytayaptiki, in yattabi'una illa zonna va ma tahwal anfus. Ular taxmin, gumonga ergashganlar va nafsi xohlaganiga ergashganlar. Nafs xohishiga ergashganlar. Shu gumonga, taxminga ergashgani uchun, nafs xohishiga ergashgani uchun adashdi bular deyilyapti. Bunday odamlar faqat o'zi adashibgina qolmasdan boshqalarni ham adashtiradi. Havoi nafsiga, tushunyapsiz-a? Havoi nafsiga ergashganlar o'zi adashgani qolmasdan boshqalarni ham adashtiradi. Qo'ya deydi, sen nima kerak namoz o'qish deydi. Qariganda o'qiysan, chollar o'qiydi deydi. Kampirlar xuddi yosh odamlar o'lmaydiganda. Va inna kaseeran la yudilluna bi ahwaihim bighayri ilm. Alloh aytayaptiki, ko'pchiliklar deyapti, o'zini havoi nafsi bilan adashtiradi. Adashadi demayapti, adashtiradi. Ilmsiz boshqalarni adashtiradi. Yana shu havoi nafsga ergashishning zararlaridan yana biri Qur'on va mav'izalardan ta'sirlanmay qoladi, manfaatlanmaydi, naf olmaydi. Mav'iza eshitadi, jumalarga boradi, va'zlar eshitadi, lekin foyda olmaydi. Gapirsangiz, meni gapirmayapti, boshqani gapiryapti deb aytadi. Doim o'sha domlalar gapirayotgan, mav'iza qilayotganda falonchini aytayapti, pistonchi o'zidan qidirmaydi-da, boshqasini o'ylab o'tiradi. Havoi nafs Qur'onni tushunishdan to'sadi. Qur'onning mav'izalari va hukmlaridan foydalanishdan to'sadi. Mana qarang-da, xohishga ergashganlar hozir masalan qarang. Bir usta o'tkir qorilarni eshitsak maza qilamiz, to'g'rimi? Katta qorilar, Abdulbosit, Minshaviy, shunga o'xshagan qorilar yoki hozir hayotda bor qorilarni eshitsak zo'r o'qirgan deymiz, to'g'rimi? Lekin shuni o'zidan ko'rsak qanaqa ta'sirlanamiz? O'zini uchrashib qolsak, to'g'rimi? Falonchi qoriga bilan uchrashdim, rosa xursand bo'lib ketadi odam, to'g'rimi? Lekin qarang, o'sha Rasulullohning vaqtlaridagi mushriklar Qur'onni Rasulullohning og'izlaridan eshitgan. To'g'rimi? Rasululloh o'zlari o'qib berganlar. Shunda ham ta'sirlanmayapti. Nima uchun? O'sha havoi nafsiga ergashgani uchun. Bevosita Rasulullohdan eshitsa ham foydalanmadi. Alloh aytayaptiki, "Va minhum man yastami'u ilayk." Sizga quloq soladiganlar bor. Haligi mushriklar kattalari bor edi. Bekinib Rasulullohdan Qur'on o'qiyotganlarni eshitishardi. Abu Jahl bitasi. Bekinib yurib, chunki Qur'onning balog'ati ularga juda ham ta'sir qilardi-da. Qur'onning balog'ati Allohning kalomida endi bu. Ta'sirlanishardi-yu, lekin havoi nafsi borligi uchun bo'ysunmasdi. Va minhum man yastami'u ilayk. Sizga quloq soladiganlari bor. Sizni oldingizdan chiqqanda esa ilmlilarga aytadiki, boya nima deydi? Boya nima deganini deydi. Hali nima dedi? Muhammad deydi. Ya'ni havoi nafs borligi uchun esdan chiqadi bir pasda. Ulaikallazina taballohu ala qulubihim. Alloh ularning qalbini muhrlab qo'ygan vattaba'u ahwaahum. Xohishiga ergashgan deyapti. Qarang, xohishni qilib ketaverishlik yomon narsa. Qur'on va sunnatning buyruqlariga ijobat qilmaslik o'sha havoi nafsiga ergashayotganligida, o'zini xohishiga ergashayotgan. Biz Allohning qulimiz. Allohning quli bo'lgandan keyin xo'jayinni aytganini qilish kerakmi? Xo'jayinni aytganini qilish kerak, to'g'rimi? Bu qilmayotgan odam demak xohlamayapti-da. O'zini xohishiga ergashyapti. Havoi nafsiga ergashyapti. Fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Payg'ambarimizga Alloh aytayaptiki, sallallohu alayhi vasallam. Sizga ijobat qilmasalar, bilib qo'yingki, ular o'zini xohishiga ergashyapti. Ali roziyallohu anhu aytganlarki, men eng qo'rqadigan narsam deganlar, sizlarga eng qo'rqqanim, xavotir qilgan narsam uzoq orzu va xohishga ergashish. Uzoq orzu. Yana 1 yil yashayman, yana ertagacha yashayman. 60 ga kirguncha yashayman deyish insonga xatar. Yoki havosiga ergashish. Chunki uzoq orzu oxiratda esdan chiqaradi. Inson Ibn Umar aytganlar-ku, ertaman bo'lsa kechqurungacha yetmayman deb o'ylash kerak odam. Ertalab qilsangiz, eda asbahta
Fala tantaziril masa. Tong otsa kechqurungacha yashamasi mumkin. Shunaqa hayol qilib ko'ring, qilib ko'rsangiz, ilmga ham, qilayotgan ishingizga ham, ibodatga ham to'g'ri bo'lasiz-da. Shuni inson o'ziga singdirish kerak. Uzoq orzu eng qo'rqadiganim deyaptilar Ali roziyallohu anhu. Chunki uzoq orzu oxiratda esdan chiqaradi. Xohishga ergashish esa haqdan to'sadi. Dunyo orqasini o'girib yo'lga chiqqan, oxirat esa sizga qarab kelyapti. Har birovini, dunyoni ham, oxiratni ham o'zini oshiqlari bor, o'zini farzandlari bor. Sizlar oxirat farzandlaridan bo'linglar. Bugun amal bugun bor. Ertaga amal yo'q. Allohning oldiga borganda hisob. To'g'rimi? Bugun amal bor, hisob yo'q, lekin ertaga hisob bor, amal yo'q. Yana bir zarari insonning qalbini buzadi. Havoyi nafs insonning qalbini buzadi, qalbi salim bo'lishni to'siqlik qiladi. Ibn Qayyim aytayaptiki, qalbi salim, nima u qalbi salim? Sog'lom qalb shirkdan toza bo'lgan qalb. Ya'ni qalbida Allohdan boshqa xudo yo'q. Allohdan boshqa sig'inadigani yo'q. Hatto havoyi nafsini ham xudo qilmaydi bu odam. Faqat Allohni xudo deb biladi. Allohni xo'jayin deb biladi o'ziga. Shirkdan, g'illig'ashdan, hiqd, adovat, hasaddan, qizg'anchiqlikdan, kibrdan, dunyo muhabbati, boshliqlik muhabbatidan qutulgan nafsni, qalbni qalbi salim deyiladi. Allohdan uzoqlashtiradigan ofatdan salomat bo'lgan qalbni, shubhalardan, Allohning xabariga qarshi bo'ladigan shubhalardan. Alloh xabar beryapti. Allohning xabariga teskari keladigan shubha bo'lsa, ana shu havoyi nafs bo'ladi. Shahvat bo'lsa, Allohning buyrug'iga teskari bo'ladi. Allohning murodiga tiqilashadigan har qanday muroddan salomat bo'lsa, keyin ana shu qalbi salim deyiladi. Xullas, Allohdan to'sadigan, Allohdan uzadigan hamma narsadan qutulgan qalbni qalbi salim deyiladi. Bu odam oxiratga bormasdan turib shu dunyoni o'zida jannatda bo'ladi bu odam. Hamma xohishini Allohning xohishiga bog'lab qo'yganda, Allohni xohlagandan boshqasini xohlamaydi bu odam. Shu dunyoni o'zida ham jannatda, qabrda ham jannatda, qiyomat kunida ham jannatda bo'ladi. Mutlaqo sog'lom bo'laman desa, inson 5 ta narsadan qutulish kerak. Tavhidga, iymonga zid shirkdan qutulish kerak. Ahli sunnaga teskari bo'lgan bid'atdan, sunnatga teskari bo'lgan bid'atdan qutulish kerak. Shariatga xilof shahvatdan, zikrga teskari bo'lgan g'aflatdan, Allohni esdan chiqaradigan g'ofillikdan qutulish kerak. Va xolislikka teskari havoyi nafsdan qutulish kerak. Mana shu 5 ta narsa insonni Allohdan to'sadigan to'siqlar, pardalardir. Har birovini tagini tekshiraman desangiz, ko'p narsalar chiqadi ichidan. Cheksiz. Shuning uchun banda juda ham muhtoj deyapti. Juda ham Allohdan to'g'ri yo'lni so'rab turishga ehtiyoji bor. Har kuni necha marta to'g'ri yo'l so'raymiz Allohdan? Eng faqat farzni o'qisangiz 17 marta ihdinas siratal mustaqim deysiz. 17 marta. Buni ma'nosini his qilib aytingda, ey Alloh meni to'g'ri yo'lga boshlagin degan. Banda eng muhtoj bo'lgani shu duoga muhtoj. Va eng foydali duo ham shudir. Shuning uchun Alloh taolo namozlarda farz qilgan shuni, vojib. Eng kamida Fotihani o'qishlik vojib, to'g'rimi? Fotihada shu duoni qilamiz. Faqat farzni o'qisak 17 marta. Havoyi nafsga ergashish aqlni ham ketkizadi, ilmni ham ketkizadi. Mu'tasim bir kun Abu Ishoq al-Mavsiliga aytdi. Mu'tasim xalifa, ey Abu Ishoq dedi, agar sen xohishingga yordam bersang, fikr ketadi, aql ketadi. Iza nusral hawa, agar havoyi nafsga, ya'ni havoyi nafsning tarafini oladigan bo'lsang, o'zing bir narsani xohlab turib o'sha xohlagan narsani oqlaydigan, o'shani bir hasboshlaydigan bo'lsang, bo'ldi, aql ketadi. Ibn Qayyim aytayaptiki, bir odam ustozimizga aytgan, Ibn Taymiyaga deyapti. Bir odam agar inson deyapti, inson pulda xiyonat qilsa, Alloh taolo o'zini tanqid qilishni, o'zini tekshirishni olib qo'yadi undan. Yana ustoz aytganlarki, deyapti, kim xuddi shuni singlarin deyapti, Alloh rasuliga xiyonat qilganlar ham ilmni olib qo'yiladi. Kim xohishiga ergashsa, Alloh taolo undan aqlni, ilmni oladi. Yana havoyi nafsning zararlaridan bittasi, inson sezmagan holda, qarang mana shu xatarlisi. Inson sezmagan holda iymondan ketib qolishi mumkin. Odam bir kunda murtad bo'lib qolmaydi, bir kunda kofir bo'lib qolmaydi. Asta bilmaydi. Shuning uchun Qur'onda xutuvati shayton deyilgan. Shaytonning qadamlari. Shayton bir pas sizni kofir bo'lishga chaqirib qo'ymaydi-da, chunki biladi. Ahli ilmsiz boshqa. Vatlu alayhim naba allazi ataynahu ayatina fansalakha minha. Qur'onda Alloh aytayaptiki, siz odamlarga bir insonni xabarini o'qib bering. Biz unga oyatlarimiz berganmiz, ya'ni ilmli qilganmiz uni. Lekin shundan asta sug'urilib chiqib ketgan. Shayton uni o'ziga ergashtirgan, adashganlardan bo'ldi. Agar biz xohlaganimizda bu insonni shu oyatlar bilan yuqori qiladi. Ya'ni oyatlar ilmini berganda, lekin bu odam yerga yopishdi, ya'ni shu dunyoda abadiy qolaman deb o'yladi, xohishiga ergashdi,
Buning misoli xuddi itga o'xshaydi. Qur'oni Karimda ikkita xunuk misol keltiriladi, bittasi it, bittasi eshak. Shu ilmiga amal qilmaganlar. Itga o'xshaydi deyiladi bu yerda. O'z holiga qo'ysangiz ham tilini chiqarib hansirab turaveradi. Bir narsaga buyursangiz ham shunday hansirab turaveradi it. Shunday dunyoga berilgan odam shunday bo'ladi deyilyapti. Mana shu bizning oyatlarimizda yolg'onchi deganlar ning misolidir deyilyapti. Fikr yuritganlarga siz buni aytib bering. Ba'zi ulamolar aytganki, kofirlik 4 ta narsada bo'ladi. Kofirlik 4 ta narsada. Inson dindan 4 ta narsada chiqadi. G'azabi kelganda, shahvatga ergashganda, bir narsaga rag'bat qilganda yoki bir narsadan qo'rqqanda. Bu kishi aytayaplarki, shu olim ikkitasini ko'zim bilan ko'rdim deyapti. Bitta odam g'azabga minib o'zini onasini o'ldirib qo'ygan. G'azabga minib o'zini onasini o'ldirgan odamni ko'rdim. Yana bir odamni ko'rdim, oshiq bo'lib xristian diniga o'tib ketgan odamni ko'rdim. Ko'zim bilan ko'rganim ikkitasi deyaptilar. Yana bir kishi Baytullohni tavof qilib bir chiroyli ayolga ko'zi tushib qoldi. Haligi ayolning yonidan yurib shu she'rni aytgan ekan. Din xohishi bor, lazzatlar xohishi bor. Ikkovsi ham yoqyapti deyapti-da. Dinni xohishini xohlayman, lazzatlar ham menga yoqyapti. Qanday qilib bu ikkovsini jamlayman deganda haligi ayol aytdiki, bittasini tashlasang, ikkinchisiga yetasan. Ya'ni diningdan voz kech, xohishingga yetasan. Ikkovsini jamlab bo'lmaydi. Havoyi nafs bilan din ikkovsi jamlanmaydi. Havoyi nafsning yana bir zarari halok qiladi insonni. Rasululloh aytdilarki, Anas roziyallohu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, sallallohu alayhi vasallam 3 ta narsa insonni halok qiladi. Shuhun muta'un, insonning qizg'anchiqligi. O'ta qattiq qizg'anchiq, baxil, o'sha baxilligiga itoat qiladi. Baxilligiga, ya'ni o'zining nafsini baxilligiga qarshi chiqib sarflash o'rniga qizg'anchiqlik kelsa o'shanga itoat qiladi. Va ergashilgan havoyi nafs inson o'ziga o'zi bino qo'yishi. O'zini hech aybsiz, men tozaman, ana shuni men zo'rman deb o'ylab qolish. Vahb ibn Munabbih rahimahulloh aytganki, din uchun eng yordamchi xulq. Ya'ni dindor bo'laman desangiz, diningizni ehtiyot qilaman desangiz, diningizni o'stiraman desangiz, eng zo'r yordam beradigan axloq bu dunyoga zohid bo'lish va halokatga eng yaqin qiladigan esa xohishga ergashish. Xohishga ergashishga kiradi dunyoga rag'bat qilish. Dunyoga rag'batga kiradi mol va obro'ni yaxshi ko'rish. Molni yaxshi ko'rgan, obro'ni yaxshi ko'rgan odam asta-asta haromlarni o'ziga halol qilishni boshlaydi. Haromlarni halol qilishga kiradi, masalan, Allohning g'azab qildiradi. Ya'ni Allohning g'azabini keltiradigan ishlarni qiladi. Harom bo'lsa ham qilib ketaveradi. Dunyoni yaxshi ko'rgani uchun. Allohning g'azabi bu davosi yo'q kasallik bu. Alloh g'azab qilsa, bundan faqat Allohning roziligini qutqaradi. Allohning roziligi, agar Alloh sizdan rozi bo'ladigan bo'lsa, hech qanday dard zarar bera olmaydi u bilan. Kim Allohni rozi qilaman desa, o'zini g'azabini keltiradi, nafsini g'azabini keltiradi. Kim nafsini g'azabini keltirmasa, Allohni rozi qila olmaydi. Chunki insonga masalan din amallaridan bittasi og'ir kelsa, qilgim kelmayapti deb tark qilaversa, oxiri dindan hech narsa qolmaydi. Nafsingiz shunaqa, xohish dinni qoldirmaydi. Yana insonga nafs havosi nimani to'sadi? Tavfiq eshiklarini to'sadi. Nima uchun masalan insonlar Qur'onni yodlab qori bo'lib ketyapti, siz yodlamayapsiz, men yodlamayapman. Nima uchun? Chunki muvaffaq emasmizda, tavfiq yo'q. Tavfiq yo'qligiga sabab o'sha havoyi nafsga ergashib qo'yganimiz. Fuzayl ibn Iyoz aytayaptiki, qaysi insonning havosi, xohishi egallab oladigan bo'lsa, shahvatlarga ergashadigan bo'lsa, tavfiqning buloqlari uziladi bu odamda. Havoyi nafsda yurgan odam o'zini yo'lda dovdirab yurgan odam bo'ladi. To'g'ri yo'lga hech muvaffaq bo'lmaydi. Chunki hidoyat va tavfiq manbaidan yuz o'girdi bu odam. Faqat xohishiga ergashadigan bo'ldi. Qur'on sunnatga ergashadigan bo'lmadi. Qanday qilib bu odam to'g'ri yo'lga muvaffaq bo'lsin? Alloh aytayaptiki, afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu. O'zini xohishini xudo qilib olgan. Shuni tafsirida hayron qolasiz aytgan. Nima yegisi kelsa yeb ketaveradigan deyishgan. Inson yeyotgan, Hazrat Umar bir kishini ko'rgan ekanlar, go'sht sotib olibdi-da. Go'sht sotib endi go'sht harom emas-ku. Go'sht nimaga go'sht sotib olding desalar, yegim keldi. Hamma yeging kelgan narsani olaverasanmi deganlar-da. Shuning uchun oilada ham inson ba'zi vaqtda hamma narsani mo'l-ko'l qilib qo'ymasdan kam qilib turish kerak. Chunki farzandlar sizdan keyin qanaqa hayotga uchraydi? Ish yurishadimi, yurishmaydimi? Qizlar qanaqa joyga borib tushadi? O'sha qiyin kunlarni ham ko'rsatib turish kerak. Xohishini xudosi qilib olgan odamni ko'ring. Alloh taolo uni ilm ustida adashtirgan. Qulog'i, qalbiga, ko'ziga muhr urgan, ko'ziga parda qilgan. Allohdan keyin bu odamga kim hidoyat bera oladi? Eslamaysizlarmi deyapti. Yana havoyi nafsning sababli havoyi nafs
toat ibodatlarini yo'qolib, qirilib ketishga sabab bo'ladi. Ibodatingiz ham yo'qolib ketadi-da. Chunki xohishi bor odamga ya'ni o'zini xohlagan ishni qiladigan odam birovga bo'ysungisi kelmaydi. Hatto yaratgani bo'lsa ham. Alloh bizni yaratgan, nimadan yaratgan? O'ylab ko'raylik. O'zingiz tug'ilganingizdan 1 yil oldin o'ylangki, qayerda edingiz? Otadan onaga o'tadi, onadan o'sha qorinda suv, undan keyin qon, to'g'ri? Mana shu o'zi yaratganiga ham bo'ysunmaydigan bo'lib qoladi havosiga ergashgan odam. Ba'zi odamlarni kufrga tushirgan narsa shudir deyapti. Chunki havoi nafsi qalbiga o'rnashib olsa, butun nafsini atrofiga egallab oladigan bo'lsa, unga asrga aylanadi. Asrga aylangandan keyin mag'rurlikka tushadi. Insonning ichida ikkita qalb yo'q. Hammamizning qalbimizda bitta qalb bor. O'sha qalbingizni yo Xudoga berasiz, yo shaytonga berasiz. Robbisiga itoat qiladi yoki nafs havosiga, shaytonga itoat qiladi. Yana havoi nafs deyapti, gunohlarni mensimaslikka olib boradi. Gunoh iza sarratka hasanatuka va sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min degan hadis bor. Hadis darajasi juda kuchli bo'lmasa ham, bir yaxshi amal qilsangiz, xursand bo'lsangiz, yomon amal qilsangiz, xafa bo'lsangiz, vijdoningiz qiynalsa, siz mu'minsiz degan. Havoi nafsda yuravergan odam gunohni sezmaydigan bo'lib qoladi. Hech parvo qilmaydigan bo'lib qoladi. Qalbi qotadi, gunohlarga parvo qilmaydigan bo'ladi. Abdulloh ibn Mas'ud aytayaptiki, bu Ibn Mas'ud o'zlarining gaplari. Mo'min odam o'zini gunohlarini xuddi tog'i tagida o'tirgandek ko'radi. Ustini tog' tushkida, gunohini xuddi faraz qiladi, tepasida tog'dek turadi. Ya'ni doim bir gunoh sababli bitta musibat, bir muammo kelishdan qo'rqadi-da. Gunoh, hammamiz gunohkormiz. Lekin munofiq odamchi, gunohi esga tushsa ham xuddi burniga bir pasha qo'nib, bunday pashani haydab olganda. Ha, bo'pti-da, qilgan ekanmiz-da, beboshlik qilib, yoshlik beboshlik deb parvo qilmay ketaveradi. Bu munofiq dedilar. Yana havoi nafs dinda bid'at chiqarishga sabab bo'ladi. Hammod ibn Salama rahimahulloh aytibdi-ki, bir shiyalikdan tavba qilgan bir shayx bor edi deyapti. O'zi shiyalari shayxi bo'lgan ekan. Shiyalikdan tavba qilgan bir shayx aytib bergan deyapti menga. Biz dedi to'planib o'tirardik deydi. Biror narsa yoqib qolsa, o'sha narsaga bitta hadis to'qib o'rardik deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nomlaridan gapirish o'ta xatar, to'g'rimi? Kim men nomimdan yolg'on gapirsa, joyini do'zaxdan tayyorlasin dedilar. Yana bitta sababi, yana bitta nimasi, halokati dunyoda tang hayot bo'lishga sabab bo'ladi. Ya'ni puli ko'p, puli ozligi emas bu. Yuragi hech qachon halovat bo'lmaydi-da, havoi nafsiga ergashgan odam. Odamlarga adovat qiladi. Chunki adovat va yomonlik hasadni sababi xohishga ergashishdan-da. Kim shu xohishiga, o'zini xohishiga qarshi tura olsa, qalbiga ham, badaniga ham, a'zolariga ham rohat beradi, o'zi ham dam oladi, boshqalarga ham rohat beradi. Lekin havoi nafsiga ergashgan odam zulmatda yashaydi. Odamlar yomon ko'radi, odamlar ham uni yomon ko'radi. Chunki hech narsadan rozi emas-da. Doim bu odam nima? Norozi, nidavolim deydi-ku. Hech bir odamning qalbiga kira olmaysiz. Hasan al-Basriy aytayaptilarki, bu qalblarga Allohni doim gapirib turinglar. Chunki qalblar tez eskiradi, nafslari tinglar. Bu chunki tama qiladi nafs. Yomon maqsadga qarab moyil bo'ladi. Agar siz nafsingiz xohlagan tomonda tegmaydigan bo'lsangiz, hech narsani qoldirmaydi. Abu Bakr al-Varroq aytayaptiki, insonning nafsi havosi ustun kelsa, qalbi zulmat bo'ladi. Qalbi zulmat bo'lsa, yuragi siqiladi, yuragi tor bo'ladi. Yuragi tor odamning xulqi yomon bo'ladi. Xulqi yomon bo'lsa, odamlar uni yomon ko'rishadi. Odamlar uni yomon ko'rgandan keyin u ham odamlar yomon ko'radi. Mana kofirlar yurtiga borsanglar, bilasizlar, bir-birini yaxshi ko'rishmaydi. Orqasidan g'iybat qilgan, shunday. Inson yoshi katta bo'lgandan keyin, yoshi katta bo'lib, qarilikka yetgan vaqtida o'sha yoshligidagi havoi nafsiga qilgan, ya'ni xohishi bilan qilgan ishlarini zararini keyin qariganda ko'rishni boshlaydi. Yoshlikda ergashgan istaklarimiz totli bo'lib ko'ringan, qariganimizdan keyin azobga aylandi deydi. Ya'ni gunohlarga botib yurgan odamlar o'zi qariganda pushaymon qiladi. Eskina shu ichishga o'rganibman, eskina shu ayollarga o'rganibman, eskina shu nima deydi, chekishga o'rganibman deb keyin pushaymon qiladi, to'g'rimi? Chunki qarigandan keyin u narsaning lazzati emas, azobi qoladi. Yana qarang, dushmaningizni sizni ustingizdan imkon berishga sabab bo'ladi bu havoi nafsiga ergashish. Insonning eng katta dushmani shaytoni. Eng yaxshi do'sti, eng ishonchli do'sti aqli. Farishta insonning qalbiga yaxshilikni ilhom beradi. Agar inson havoi nafsiga ergashsa, o'zini qo'li bilan dushmanga topshirib qo'ygan bo'ladi. O'zingiz dushmanga asl qilib bergan bo'lasiz. Nima xohlasangiz qilib ketaveradigan bo'lsangiz. Mana shuning aynan o'zi eng og'ir imtihon, baxtiqarolik, yomon taqdir, dushmanlari kulgusiga qolish. Shuning uchun aytishardiki, nafsingiz sizdan g'olib, aqlingiz sizdan g'olib bo'lsa, u sizning foydangizga.
Aqlingizda bir narsani o'ylab, bir ishlardan to'xtaldingiz, keyin pushaymon qilmang. Aql bilan qilgan bo'lsangiz. Lekin agar xohishingiz g'olib kelib ketsa, unda siz dushmanga yetkazgan bo'lasiz. Odamlarning mazammatiga qolasiz. O'ylamasin hammani maqtovida qolaman deb, hamma yomonlashiga qoladi. Keyin pastda oxirgisini aytayaptilarki, xorlikka sabab bo'ladi, deyapti. Alloh alam, Alloh taolo bilmaganimizni bildirsin, bilganimizga amal qilishga muvaffaq qilsin.